Jonim, men sizni sevaman. Внимание, внимание! Toshkentda aksiya, Ramazon aksiyasi. Oyiga 4,5 million. 4,5 million? 4,5 million? To'y ertaga. Stop! Oyog'i artib kiramiz. Toshkent uylarimiz boshiga 5000 dollar to'lab, oyiga 4,5 million to'loviga ham bor. Bizga ikkita. Sizga ikkita hojatxonani qilib beraman. Balkonlarimiz katta katta, xavotir olmanglar. Sabzi kartoshka eksalaring ham bo'ladi. Ey jiyan, nariroq turib tur. Ey, Ma'mun dadasimi? Ha, yo'q, unda nariroq turib turing. Men qarang tog'a, men sizga tushuntiraman. Парковка dan problema yo'q. Bo'ldi, olaman. Bitta o'psam mayli. Muncha shirinsiz. Devorlarimiz qalin qalin. Qo'shni xalaqit bermaydi. Это хорошо. Да. Hurmatli mijozlar, boshiga 5000 dollar to'lab, oyiga qanchadan to'lashimiz kerak? 1,5 million. Oh, 4,5 million mazza bo'lyapti. Menga скорый chaqiringlar. Iloji bo'lsa медсестра si o'ris bo'lsin. Hurmatli mijozlar, Bashkent turar joyi oldingi massajir zavodining o'rniga tushgan. Moylikkina uylarimizdan olaverasizlar.